Voy bu kelin, namuncha o'tirasiz, unda uylarga qaramaysizmi o'z ishlariga? Ishlarni qarang, changlarni qarang, ovqatni kim qiladi? Ey Xudoyim, peshanam qilsan. Между прочим, oyijon, shariatda kelin uy ishlarini qilishga majbur emas. Любой domlalaringizdan borib so'rab oling. Ha, shunaqa ekanmi? Shunaqa. Ye, shariatda o'g'laman bitta xotin bilan yashashga majbur emas. Siz qilmasangiz, boshqasi qiladi. Ba. Oyijon. Oyijon, hamma aytgan ishlaringizni qilib qo'ydim. Yana nima ish qiling? Yana qattiq yig'ishtiring. O'g'lingizga ikkinchi xotin bermaysiz, oyijon. Oyalaringizni qo'yingmi? Qo'rqmaysan. Menga o'zlaricha shariatdan dars beryaptimidilar? Popaga tushib qolibdimi? Biz ham bilamiz, haq huquqimizni. Yurgildim. Chaqirib ketsin, uy ishidan kim olgan? Sal qo'sa yersiz qolib ketadimi? Berma, jon berma.